Qanaqasidan olib keling? Shisha, yaxshisidan olib kelaver. Kayf qilamiz, kayf. Bo'pti qo'y, bo'pti qo'y. Domla, keling, keling. Domlajon. Ahmadjon-ku. Oy, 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 oy. Bismillahirrohmanirrohim. Halomin. Muncha shirin bu bola. Voy bolakay, bolakay. Voy bo'g'irsoq, bo'g'irsoq. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qani, qani, qani. Qani domla, 5 barmoqchi billiondan oling qani. Men boshqa yerda billionni ichmayman. Sen hali meni rayimni qaytaradigan bo'ldingmi? Qani, ich. Oxirigacha. Oxirigacha, oxirigacha, oxirigacha. Sizlar ham ichinglar. Olaveringlar, olaveringlar. Bo'g'irsoqlarim. Vajohatimni ko'rib, qanaqa ulug' zot kelib qoldi deb o'yladilaringmi? Bizni asl naslimiz G'allarovga kelib taqaladi. Oho, hali 5 barmoq keldi. Oho, rahmat. Bunaqa 5 barmoq bo'lmagan, qani, qani, qani. Qani, qani, olinglar, olinglar, qani. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Qani, ol. Oh. Katta. Bunaqa 5 barmoq bo'lgan emas. Xo'sh. Qorin to'ydimi? Qani bitta ashuladan bo'lsinchi. Mahallada eshitdim, Bahribaytga usta ekansizlar. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman yor yor. Voy ablah. Sen hali o'zimizniki bo'lib turib, o'zimiznikini o'g'irlaysanmi? Qo'rqoq. Sol. Oshmiqiniga sol. Sohbiron darvozasining 5 barmog'i hamisha shunaqa talash bo'lgan. Ur! Oshmiqiniga ur.